Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillahi ve alihi ve sahbihi ve men vela. Allah subhanahu ve ta'ala uzu. İmam muhasibini varız. Kitaplardan, eserlerden bizge manfaat versin. Hav, atken sefer. Ve idâ sallayta, fasalli salata muveddi'in. Eğer namaz okusin, kaçan ki namaz okusin. Vedalaşayetken adamla, hayat bile vedalaşayetken adamla namazını okuyun deyip tükettiler. Etkenimizdik, bu mavzudan bu mavzuga, bu mavzudan bu mavzuga tutturlar. Şimdi, ve'lem enneke len tecide ta'mel iman hatta tu'mine bil kaderi kullihi, hayrihi ve şerrihi diyorlar. Şimdi iman meselesi götürdüler. Otkense onunki halet amel meselesiydi ve ihsan babiydi. Biz Cibril hadisinde kurganımız üçte bab olsa, ha, İslam, iman, ihsan olsa, aldıngısı ihsan babıda neydi? Fasalli salata muveddi'in, ihsan babıdan nasihat. Şimdi bana iman babıya katiyatlar yine. İman babıdan yapardılar. Bilgin ki dediler, adatta bana ayıda sallayta deyip adliyi yaparıp getirdiler. Ve alem, bilgin ki deyip başlayıkları, ben Murat, takitle mahsul edildi, öyle gözünü aç. Bilip koy degen manada ve alem deyip takitle bedediler. Bilgin ki sen imanın tamını tapa almaysan. Tayin ki kaderge yahşi yamanige. Hemmesige iman keltirme günümce. Degenler, dediler. Hab, bilgin ki degenleri ilim sözüne alın gene. Biz köp merte etkenimiz ilmini mi? Mevcudunu idrak, öz asli mevcudunu idrak etiş ilim bu. Her kendi bilim mevcudunu idrak etmiş. Şu mevcud olsun, gözü kırna diye mahsus olsun, yani ki mevhum çünkü olsun, makul, makulattan olsun, farkı yok. Mevcudunu anlayış, dünyaya taallukli olsun o, ahiretke taallukli olsun o, farkı yok. Mevcudunu idrak etmiş, ne diyemiz? İlim diyemiz. Şimdi ben mantıkta, miyede aksiyet suratını diyor. Kelamda ne diyorlar? Bir narsani, vakıyede kandı olsa, o şende cazim bilen delil esası da idrak etmiş. Cazim bilen delil bu seken cazim bulan. Cazim bu delil olması cazim bu mıydı? Demek bilgin ki diyenlerden biz cazim bilen bilgin ki demiş. Şakşuka yok. Ki sen imanını tamamını tapalmıyorsan. İmanını göğen ki mahsus nersine okşat yaptılar. Şirege, yani ki açıkka okşat. Tamamını tatırladığın nersine okşat yaptı. O yüzden İman ona kanki mahsus narsamaz. Yani his azası bilen idrak etiladigan narsamaz. İman asli ruhi manevi narsa. Uni qalbingizda his qilasiz. Muhabbatni his qilgandek. Lekin buni uni ta'mi deb aytayotganlar nima uchun? U majoz. Yani iman o'zi mesela rangi bor, ta'mi bor narsamaz ko'rinishidan. Yoki bir achchiq yoki shirinligi bor narsamaz, yo'q. Balki imonga ta'm so'zini ishlatayotganlari boshqa qalbingda topiladigan ma'nolardan ko'ra o'ziga xos ma'no bu degan. Shundayki, masalan, odatda ta'mi nima xususiyati bor ta'mni? Siz asalni tatiysiz, shirani bilasiz. Masalan, ko'rinishida bir xil turgan narsalar bo'ladi. Olma. Bittasi nordan, bittasi shirin bo'ladi. Nima bilan bilasiz ko'rsin farqini? Ta'm bilan bilasiz. Ya'ni o'ziga xos xususiyati bo'ladi ta'mda. Shundayki, u sizning xotiringizda qoladi. Onu siz tüyasız, vücudunuzda kıs kılasız. İmanla hem şuna kadar hususiyatı var. Çünkü iman keltirdim, işendinmez. Yok. Vücudunuzda o da tahammülü ağzınızda tüyüp, söyleyebilirsiniz o kalıyı. Tahammülü ağzınızda tüyüp, o şundan lezzet algeniniz gibi, imanla hem özge has bir hususiyatı var ki sizge lezzet verir. O şey lezzet verişi itibarından. Ve başka kalpdeki sıfatlar ve manalardan özüge has acilep duruşu itibarıdan onu tamim var, mahsus narsasına okşatıp onu tam sözünü işletirler. Tamamen iman deyip. Çünkü mesela siz kalbinizde ateizge muhabbet sizsiniz. Kuyaşın varlığı işiniz. Doğru mu? Adam evladı ikeniz işiniz. Mekke deyken şehir varlığı işiniz. Doğru mu? Anayızı mehrini tüyesiz. Hatınızı yaş görürsünüz. Balayızı mehriniz belendi. Ustozingiz yaxshi ko'rasiz, shogirdingiz yaxshi ko'rasiz, yurtingiz yaxshi ko'rasiz. Bir ovqatni yaxshi ko'rasiz, bir narsani yomon ko'rasiz, bir qiliqni yomon ko'rasiz, to'g'rimi? Mana shu tuyg'ular bir-biridan hammasining farqi bor. Otangizni yaxshi ko'rasiz, bolangizni ham, ikkalasining o'rtasida farq bor, ikkalasi ham muhabbat, moyillik.
Lekin birizda ta'zim bor, ikkinchisida shafqat kuchli. Shu qalbdagi ma'nolarni kishi bir-biridan ajratib tuyadi. Qalbingizga bunda quloq solsangiz, otangizga bo'lgan muhabbat bilan bolangizga bo'lganining farqi bor. Narginda ijlol, hurmat kuchliroq bo'ladi. Haybat bilan muhabbat bo'ladi otada. Bolada shafqat bilan muhabbat bo'ladi. Shafqat jihati kuchli bo'ladi. Ana shunaqa ma'nolarning bir-biridan farqi bor. Iymonni ham shu boshqa qalbingizdagi ma'nolar, muhabbatlar, tuyg'ular turli qalbingizdagi xususiyatlar, ya'ni xossalardan farqli bitta o'zini xos ta'mi bor iymon. U iymonni o'sha ta'mini siz boshqa narsa topa olmaysiz. O'sha o'ziga xosligini anglatish uchun ta'm so'zini ishlatganlar. Ta'mal iymon. Endi qarang, siz bir narsaga ishondingiz. Iymon nima ishonish, to'g'rimi? İmanını aslı lügavi manası tasdik. Rast deyip biliş. Rast deyip biliş ne dediğini? O şu narsanın vakıya muvafık deyip biliş. Resulü Muhammed Aleyhisselam Allah'ın Resulü deyip iman keltirdim dediğini o kişi hakikatte vakıya rastdan peygamber dediğini. Tasdik dediğini rast deyip biliş. Bana mesela rast deyip öyleyken ilimlerizi senin nümelerde rast deyip biliş. Küp narsanın rast deyip biliş. Doğru mu? Mekke şahrının varlığını rast deyip biliş. Oyni borligini rost deb bilasiz, to'g'rimi? Tarixda o'tgan voqealarni bilasiz, rost deb. Hozirda kelajak haqida xabar eshitsangiz, falon kuni oy tutilar ekan, tasdiqlaysiz. Xo'p, tasdiqdan lazzat oladimi buni? Tasdiqda ta'm bo'ladimi? Qanaqadir inson o'sha tasdiqdan bir narsani bor deb bilishdan yoki bir narsani haq deb bilishdan huzur oladimi? Lazzat oladimi? Ta'm oladimi? U oddiy ishonch bo'lsa olmaysiz. Iymon istilohda Muhammad alayhissalotu vassalom olib kelgan hamma narsa haq, rost deb bilish. Antumina bima ja'a bihi Muhammad alayhissalotu vassalom. Al-iqroru bil lisan va tasdiqun bil qalb. Iqrorun bil lisan va tasdiqun bil qalb bima ja'a bihi Muhammad alayhissalotu vassalom. Ya'ni Muhammad alayhissalom olib kelgan narsalarni rost deb ichingizdan ishonib, tilingizdan e'tirof etib iqror etishingiz, tasdiqlashingiz tiliz bilan iymondir. Tiliz bilan aytishingiz bu shart. Sizni musulmon deb e'tibor qilinishi uchun, lekin siz mu'min bo'lasiz, qalbingizda rost deb bilishni o'zi bilan. Til bilan aytsa-yu, musulmonman yoki u kishi haq deb, qalbida shunga taskin bo'lmasa, mu'min bo'lmaydi, munofiq bo'ladi. Demak, asosiy iymonni biz nimadan bilib ko'ryapmiz? Qalbda bir narsani tasdiqlashdan ko'ryapmiz. O'sha tasdiqlagan narsangizdan taskin olsangiz, keyin lazzat olasiz. Bor deb ishlashda o'zidan emas. Iymonni ta'mi deyotganlari, ya'ni iymonni sizni aqlingizdan tuyg'uingizga o'tgani bo'ladi. Insonning 80% boshqaruvi tuyg'u bilan bo'ladi. 20% aql bilan bo'ladi. Birovni hech kimsiz kallangiz bilan yaxshi ko'rmaysiz. Qalbingiz bilan, tuyg'uingiz bilan yaxshi ko'rasiz. Ba'zi narsalarga sizda bir shunday bir ishonch bo'ladiki, o'sha ishonch ortida ma'rifat bo'ladi. Ma'rifatdan sizda keyin o'sha siz tanigan narsaga nisbatan tuyg'u paydo bo'ladi. O'sha iymonning samarasi bo'ladi. Iymon deyishdan murod o'sha. Tuyg'udagi tuyg'uga aqldagi emas, tuyg'uga o'tgan iymon. U sizni boshqaradigan darajadagi kuchga kelgan bo'ladi. Tushundingizmi? Otangiz masalan, otam deb bilasiz. Lekin shu otangizga bo'lgan otangiz ekaniga bo'lgan ishonchingiz ortib, ki otangiz yaxshi tanib, otangiz yaxshiliklarga siz ishonchingiz komil bo'lgandan keyin sizda otangizga nisbatan qalbingizda bir muhabbat, munosabat paydo bo'ladi. O'sha otangiz haqidagi ma'rifatlarning natijasi bo'ladi. Iymon deganda bu yerda ta'mi bor iymon. O'sha iymon. Mujarrad aqldagi tushunchadan iborat iymon emas. Va to'g'ri haq. Masalan, Abu Jahl ham mujarrad aqlan iymon keltirgan. O'shuning uchun iymonni at-tasdiqu bil izan yoki ma'al izan deyiladi. Rost deb bilish izan taslim bo'lish bilan, taslim nima bilan bo'ladi? Muhabbat bilan bo'ysunish bilan bo'ladi. Muhabbat bilan bo'ysunish nima bilan bo'ladi? Ma'rifat bilan bo'ladi. O'sha siz o'zingiz iymon keltirayotgan narsa, u payg'ambar bo'lsin, kitob bo'lsin, Alloh bo'lsin, jannat bo'lsin, oxirat bo'lsin, qiyomat bo'lsin, bu yerdagi asosiy iymon mutlaq Muhammad alayhissalom olgan narsalarga iymon. Mo'min musulmonlik, ya'ni mo'minlik asli sizning qalbingizga o'rnab, ishonchingizda o'rnab, u oddiy tushuncha emas. Tuyg'uingizga ta'sir qilgan paytda iymon bo'lgan bo'ladi, haqiqat. Abu Jahlga to'g'risini ayt Abu Hakam, shu Muhammad yolg'on gapiryaptimikin desa, vallohi yolg'on gapirmaydi degan.
Abu Jahl bilgan Muhammad aleyhisselamni haq payg'ambarligini alayhissalom yolg'on gapirmaydi. Borib kechqurun Qur'on o'qiyotsalar Ka'bada o'tirib yashirincha eshitib kelar ekan Abu Jahl. O'shundan Qur'ondan ta'sir olib bir o'zi bir qalbida qanaqadir bir uyg'onish bo'ladi. Lazzat topar ekan-da. Valid ibn Mughira ham borib kechqurunda yashirincha eshitib kelar ekan. Bir kun ikki osh ko'rishib qopti. Birovga aytma dermiş birisi ikkinchisiga. Shuni aytgan. Bu Muhammadga kalom emas bu degan. Chunki ular 40 yil birga yashaganmi? Bir kunda boshqacha gapiradigan odam bo'lmaydi inson. Va hozir ayni damda o'zida Qur'on deb o'qib berayotgan gapi bilan o'zi tomonidan gapirayotgan gapini farqi bor. Ayni damda ham. Lingvistika ilmi bor. Tilshunoslik. Tilshunoslik nuqtai nazaridan o'rgansangiz Qur'on bilan hadis masdari ikkitalik ko'riladi. Innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu ihvatunna farq qiladi. Qur'onni gap surishi, Qur'onni ohangi, so'z tanlashi, Muhammad alayhisolatu vasallamning gap surishi, so'z tanlashi va ta'biridan boshqa. Shuni bilgan, aqli bilan bilgan, qalbi iymon keltirgan, yo'q iymon iymonli bo'lgan emas. Nima bir narsani rost deb bilishni o'zi iymon bo'lmaydi. Taslim bo'lish qo'shilish kerak. Abu Talib amakilari aniq bilgan Rasululloh haq payg'ambarligini, Makka turib jiyan degan, men turib beraman mani yoningda degan. Lekin iymon keltirganmi? Yo'q. Demak, qalbingizda taslim bo'lishlik bilan bir taskin olish hosil bo'lsa, o'shandan sizda qalbingizda bir tuyg'ular jo'sh uradi, o'shani aytyapti bu yerda iymonni ta'mini degan. O'sha iymonni ta'mini sen o'zingni mu'min bo'lganingni o'zing anglolmaysan degan. O'zingni mu'min bo'lganingni o'zing his qila olmaysan, to'yinki qadarga iymon keltirilmaguncha. Endi qadarga ham iymon keltiriladi. Qadar o'zi nima? Qadarni bizi Maturidiya mazhabida qadar Alloh taolaning yozib qo'ygan narsalari, qazo o'shani amalga osh. Abdurrahman palon kuni tug'iladi, Hoji Murod palon kuni dunyoga keladi. Muhammad Ali palon kuni o'ladi deb yozgan bo'ladi. U mundo bo'ladi deb yozgan bo'ladi. O'sha narsa yozilgani qadar Alloh birinchi yaratgan paytda qalamni lavhga yozib qo'ygan. Yozganidaqa bo'lishi bu qazo. Ash'ariylar aksincha dedi. Yozganini qazo deydi, sodir bo'lganini qadar deydi. La mushahata fil istilah, istilohda so'zda farq qilsa ziyon yo'q, ma'no bir. Endi o'shani hammasiga deb aytyaptilar. Hammasiga iymon keltirmagan. Nimaga hammasi deyaptilar? Yaxshi yomon. Qazo qadar yaxshi yomon bo'ladimi? Bizga nisbatan bo'ladi. Bu yerda xitob qilinayotgan biz bo'lganimiz uchun bizga nisbatan yaxshi yomoni deyildi. Allohga nisbatan yomoni bo'lmaydi. Alloh taolo nima yaratsa yaxshilik bo'laveradi. Oqibatiga nisbatan yaxshilik bo'laveradi. Shuning uchun malikal mulk, ey mulkni egasi. Tu'til mulk, egalik mulk degani podshohlik, egalik. Podshohlikni mulk tasarruf bo'ladi, mulk egalik bo'ladi. Mulk tasarruf, mulk egalik. Tasarruf qudratini, ya'ni podshohlikni xohlaganingga berasan, xohlaganingdan tortib olasan, xohlaganingni xor qilasan, xohlaganingni aziz qilasan. Va tu'izzu man tasha va tudillu man tasha deb turib nima deymiz? Biyadikal xoyr oyatda o'rgatilgan. Sen biyadikal xoyr degan al-xoyrni biyadika xoyr emas. Al-xoyr aliflam kelayotgan nimani bildiradi? Biyadikal xoyr sening qo'lingdan faqat yaxshilik. Yaxshilik faqat sening qo'lingda, sening qo'lingda faqat yaxshilik. Biyadikani muqaddam qo'yayotgani sening qo'lingda faqat yaxshilik demoqchi. Boshlar bor, boshlar yo'q. Ba'zi ulamolar odob yuzasidan aytilmaydi deydi. Lekin asli tahqiq emas. Odob yuzasidan emas. O'z asli Allohdan sodir bo'lgan narsani yomon bo'lmaydi. Yomonlik bizga nisbatan bo'ladi xolos. Tushundingizmi? Shuning uchun falonchini ko'tarding, pistonchini tushirding, falonchini aziz qilding, pistonchini xor qilding, senda faqat yaxshilik deb iymon keltiramiz. Shuni Alloh taolo ta'limi. Nimaga yomonligini qo'shmaymiz? Chunki Allohga nisbatan yomonlik bo'lmaydi. Masalan, Hoji Murod hokim bo'ldi. Toshkentga. Hoji Murod uchun yaxshilik. To'g'rimi? Xalq uchun yaxshilik bo'ladi, balki. Bir kun Hoji Murod bo'shadi ishdan. Hoji Murod uchun yomonlik. Lekin dunyoning umumiy tasarrufini e'tiborga olganda, u ham bu ham yaxshilik. Hoji Murod kelishi ham yaxshilik, ketishi ham yaxshilik. Biz nazarimiz kaltalik uchun Hoji Murodning o'zini hayotini ko'ramiz-da biz. Hoji Murodning o'zini hayotiga nisbatan ham yaxshilik bo'ladi o'zi aslida. Turobart oqibatga nisbatan. Chunki masalan bir odam birovni o'ldirdi. Hoji Murod masalan deylik Ahmadjonni o'ldirdi. Ahmadjonga yomonlik bo'ldi.
bizim nazdimizda. Hoji Murat ham qotillik qildi, unga ham yomonlik bo'ldi bizim nazdimizda. To'g'ri? Lekin pirovardda-chi, pirovardda Ahmadjon mazlum sifatida jannatga kirdi. Hoji Murat qotil sifatida do'zaxga kirdi. Adolat qoyim bo'ldi. Adolat qoyim bo'lishi bilan ikkalasi ham xayrga ishlagan bo'ldi. Adolat yuzaga chiqdimi? İkalasi ham yaxshilik ishlagan bo'ldi. Bu qotillik qildi, qotilligining natijasida jazo oluvdi oxiratda. Do'zaxga tushuvdi. Allohning adolati yuzaga chiqdi. Alloh taolo bir osiyga jazo berdi. Zolimga jazo berdi. İkinci mazlumni jannatga kiritdi. Adolat yuzaga chiqdi. Pirovard e'tibordan xayr bo'laverdi. Siz bilan bizning e'tiborimizda qisqa metrajda qaraganingizda ba'zi bir narsalar yomonlik bo'lib ko'rinadi, lekin Allohning nima bitsa hammasi yaxshilik, oqibati yaxshilik bo'laverdi. Firavunni qilgan zulmi o'ziga yomonlik. Musa alayhissalomni qochgani u kishiga jabr, qavmiga jabr. Oqibatda shu qochganlar najot topishi va oxiratda ajr olishi. Firavun va uning ahllari g'arq bo'lishi va oxiratda do'zaxga tushishi adolat o'rnatilishi bo'ladi va imtihon oxiriga yetgan bo'ladi. Imtihonda adolat qoyim bo'ladi. Pirovard nuqtai nazardan xayr bo'ladi. Tushundingizmi? Shuningdek Alloh taoloni bu kishi o'sha qazo va qadar yaxshi yomoniga deb ta'kidlab qo'yayotganini boisi bu kishi chiqqan bu kishilar muhosibiylar yashagan davrda qadariylar avjagan bo'lgan. Mu'tazililar ya'ni. Jabriylar bor, qadariylar bor. Jabriylar va qadariylar bir-biriga zid toifalar. Ahli sunna ikkalasining o'rtasidagi to'g'ri yo'lni tutgan. Jabriylar nima? Ular jabriylar. Jabriylar aytadiki, Alloh taolo hamma narsani o'zi yaratdi. O'zi aslida nimadan chiqadi masala? Bandani fe'li harakatini kim yaratadi degan savoldan chiqadi. Allohu xoliqu kulli shay. Alloh taolo hamma narsani yaratuvchimi? Alalahul xalqu val amr. Yaratish va amr yolg'iz unga xosmi? Shunaqa bo'lsa masalan men aroq ichdim. Yoki bir o'g'irlik qildim. Shuni kim yaratdi? Alloh yaratdimi? Alloh yomonni yaratadimi? Yaxshilikni xohlamaydimi? Nimaga yomonni yaratadi? Yo'q. Yaratmaslik kerak edi ikkinchi tomon. Uchinchi tomon aytadiki, yaratavoradi deydi. Xo'p. Yaratadi deydi, ham yaxshilikni yomonlikni ham bandada o'zi yaratadi deydi. Banda deydi majbur deydi gunoh qilishga yoki savob qilishga. Namoz o'qiyapsizmi? Xudo o'qityapti. Aroq ichyapsizmi? Xudo ichiryapti deydi ular. Lekin mushkula shuki, uni qo'sa nimaga mukofotlab jazolayapti ularni o'zi qildirib turib degan savol bo'ladi. Ular kim aytadiki, o'zini mulki deydi. Shuna qiladi. Jabriylar. Muqobilida mu'taziliylar, qadariylar turadi. Ular aqlliroq. Aytadiki, yo'q deydi. Allohning adolatiga to'g'ri kimi tushunchi ular o'zlarini ashabul adl, adolat egalari deyishadi. Allohni adil deyishadi. Alloh adil deydi. Qara qilib bandaga o'zi yaratib berib, hamma narsani o'zi qildirib qo'yib, yana o'zi jazolab mukofotlaydi. Hikmatiga to'g'ri kelmaydi, adolatiga to'g'ri kelmaydi. Banda o'zi yaratadi hamma fe'lini. Xo'p, Alloh hamma narsani yaratgani qayda qoldi olmasdan deydi. Degan savol beradi bu yerdagilar. U aytadiki, Alloh yaratib sop qo'ygan deydi. Lekin boshqarmaydi deydi. Tushundingizmi? Quyoshni aylanadigan qilib qo'ygani, suzadigan qilib qo'ygan, yerni aylanadigan qilib qo'ygan, to'g'rimi? Yerni Alloh aylantiryaptimi yo aylanadigan qilib qo'ygan, tashlab qo'ygan motorni yoqib? Yo aylantiryaptimi o'zi? Savol tug'iladi. Yerni atrofida oy aylanyapti. Yer quyosh atrofida aylanyapti. Alloh aylantiryaptimi yo bitta otib olgani o'zi aylanib ketyapti shu bo'yi? Alloh aylantiryapti. U aytadi nima deydi? Yo mahluqotni o'ziga qudrat deb solgan deydi. Masalan, siz qo'lingizga ushlashni, urishni, tortishni bergan. Siz tortaman degan paytingizda, uraman degan paytingizda Alloh taoloni sizga o'sha urushga imkon yaratib berishiga muhtojmisiz? Yo'inki sizga asli solib qo'ygan qudratni o'zi yetadi, o'zi ishlatasiz. Mu'tazila aytadiki, bandaga Alloh solib qo'ygan o'zi ishlatadi, ularga aralashmaydi. O'shaning uchun javobgar bo'ladi. Bo'lmasa qana qilib qotillikni Xudo yaratadi? Qana qilib deydi, aroq ichishni Xudo yaratadi? Harom dedi. Mumkin emas dedi. Adolatga to'g'ri kelmaydi. Shu bilan birga javobgar qilishga ham to'g'ri kelmaydi. Ahli sunna nima deydi? Ahli sunna aytadiki, bu bid'at deydi. Banda o'zi yaratadi desa, unda dindan chiqadi. Lekin Alloh yaratib qo'yganu banda ishlatadi deydi Mu'tazila. Ana shu masalalar rosa ko'tarilgan payt bo'lganda bu davr. O'shaning uchun buni ta'kidlayaptilar. Sen haqiqiy iymonni, mu'minligini his qilolmaysan, qazo va qadarni yaxshi yu yomon Allohdan ekaniga iymon keltirmasang. Mu'tazilaga o'xshab ketib qolsang ham Jabriyga o'xshab ketib qolsang ham haqiqiy mu'min bo'la olmaysan demoqchi. Ko'proq Mu'tazila g'olib bo'lgan. O'shuning uchun o'sha ma'no ta'kidlanyapti.
Mu'tazilada qazo va qadarni Alloh taolo faqat yaxshi sodir bo'lishi kerak degan tasavvurdan kelib chiqqan. Bu mash tasavvur majusiylikda ham ikkita ilohga olib kelgan tushunchasiga. Ahramazda bilan ahraman qaydan kelgan? Dunyodagi yomonliklarni iloh yaxshi iloh yaratishi mumkin emas. Buni shayton yaratayotgan bo'ladi iblis deb turib ikkalasi ham ikkita iloh, ikkalasi kuch o'rtada dunyoda hukmronlik talashadi. Biz yaxshilik tomoni bo'lamiz deydida. Yaxshilik tomonini bilan yomonlik tomoni zulmat bilan nurda aks etadi deydida. Nurni ramzi o't deydida, kim o'tga sig'inadi? Bu olovni o'ziga sig'inmaydi u. Asli yaxshilik ilohi nur sohibi. U nur dunyoda bizda bitta misoli olov. Olov o'sha nurdan ramz deb turib, olovni o'ziga sig'inmaydi. Olov ramz, olovni ramz qilib nurga ilohga o'zun nazrida Allohga sig'inadi. Yaratganga. O'zun nazrida yaratganga sig'inadi u. Asli nom boshqa. Biroq Xudo, biroq Tangri, biroq Alloh deb turib bitta zotga sig'inyapti-yu. Xuddi shunaqa nomi boshqa. Ammo o'zicha yaratuvchiga sig'inadi. Ammo yomonliklar qayerdan kelyapti desa, uni boshqa ikkinchi yaratuvchi bor. Isnayni deydi shuncha ularni. Qo'sh iloh deganlar, qo'sh ilohchilar. Satanistlar narg ilohga sig'inadi. Shayton sig'inuvchilar bor satanistlar. Abada tush shayton. Ular hozir ham avjida. Ular narg yovuz kuch tomoniga sig'inishadi. O'sha uchun o'sha nima yomonlik bo'lsa qilib berishadi, toyinki uni rozi qilib turib, undan quv atab turib biz o'sha o'zimizning maqsadlarimizga erishamiz. Ko'rasizmi, qazo va qadar masalasi na qadar katta muammolar va katta toifalarni yuzaga kelishiga sabab bo'ldi. Majusiylikni tushunchasi ham shuni qazo va qadarni tushunmagandan kelib chiqqan. Mu'tazila ham ayni shu jihatdan adashgan. Boshqa jihatdan ham, lekin asosan shu jihatdan ko'proq nomi chiqqan qadariy deb. Endi haqiqat nima? Ahli sunna aytadiki, Alloh taolo o'zi yaratadi hammasini. Bandadan qasd sodir bo'ladi. Endi banda Alloh taolo masalan qotillikni yaratadimi? Alloh amalni yaratmaydi qotillikni. Alloh harakatni yaratadi. Ikkita odam urushyapti. Bittasi kofir, bittasi musulmon. Ikkalasi ham bir-biriga teng pichoq urdida tomoqni. Ikkalasi ham o'ldi. Nima bo'ladi? Bittasi jannatda, do'zaxga ketdi. Xo'p, ikkalasini qilayotgan harakatida farq bormi? Yo'q, ikkalasi ham pichoq qilish ko'tarayapti bir-biriga, to'g'rimi? Alloh yaratayotgan narsa qotillikmi? Yo'q, Alloh yaratayotgan narsa harakat. Gunoh va yaxshi amal, solih amal va solih amal nisbiy bo'ladi. Siz masalan yashirincha shu uyga kirsangiz, oyog'ingiz uchida, kechasi soat 1 da qozoqda turgan shimni cho'ntagiga qo'lingizni solib, o'shandan pul olib yashirincha. Sekin issiz chiqib kelsangiz va olib chiqib yesangiz halolmi, harommi? Halolmi, harommi? Shim kimniki? Gap shunda. Shim agar o'zingizniki bo'lsa, halol, o'g'irlik emas. Faqat xotin uyg'onib ketmasin degan bo'lasiz. Yoki o'rtog'im uyg'onib ketmagan degan bo'lasiz. Yashirincha qorong'ida kirib olib chiqdingiz. Tushundingizmi? O'sha ishim o'rtog'ingizniki bo'lsa, o'g'irlik bo'ladi. Alloh sizni yaratgan narsa nima? Qadam bosish, qo'lni cho'zish, pulni olish. O'sha ishimga nisbatan yo o'zingiz molingizni sarflash bo'ladi, muboh bo'ladi. Pulga nisbatan. Yoyinki birovning ishimi pul bo'lsa, o'g'irlik bo'ladi, gunoh bo'ladi, qo'lingiz kesiladi. Oxirida jazo olasiz. Dunyoda olmasiz agar. Zino, jinsiy aloqa, o'sha tani, oldingizdagi tani nikohingizda bo'lsa, muboh amal, savob niyat qilsangiz, ajr ham olasiz. Haloldan qoniqishni iroda qilganingiz uchun. O'sha ayni shu tani agar 5 daqiqa oldin nikohingizda bo'lmagan bo'lganda, farazan, soat 8 da nikoh qildingiz. 5 da kam 8 da zino bo'ladi o'sha harakat. 8 va 5 da yaxshi amal bo'ladi. Bag'ishladim, qabul qildim o'zim. Ikkala harakat bir xil. Ikkala harakatni oling. Alloh nimani yaratadi? Bandada harakatni yaratadi, quvvatni yaratadi. U qayerga ishlayotganiga nisbatan savobga yoki gunohga aylanib qoladi. Qotillik nima? Pichoqni o'ngdan chapga, chapdan o'ngga tortish. Alloh shuni yaratib beradi. Pichoq tortilayotgan tomoq agar qo'y bo'lsa, qurbonlik savob. Inson bo'lsa-yu, otangizning qotili bo'lsa muboh. O'sholayotgan bo'lasiz. Ammo begunoh bo'lsa-chi, unda qotillik, siz gunohkor bo'lasiz. Sizda yaratilayotgan narsa odam o'ldirish emas, sizda yaratilayotgan narsa qo'lni harakat. Mana shu nuqtani ajrata olmagandan bu nuqtada yaxshilik yomonlik yo'q. Qo'lni harakatni o'ngdan chapga borishida yoki qo'lingiz cho'ntakka kirib chiqishida yoki bir ayolning qo'lini ushlash qo'yib yuborishda gunoh savob yo'q.
nisbatdan kelib chiqadi. O'sha sizni harakatingiz halol o'rinda ishlayaptimi, harom o'rinda ishlayaptimi? Shundan gunoh savob kelib qoladi. U zotida na gunoh na savob bor. Qo'lni harakatda savob, savob gunoh ham yo'q. Qo'lida pichoq turgan bo'lsa ham. Pichoq nimaga tortilayotganiga qarab turib, savob gunohga aylanib ketadi. Tushundingizmi? Endi Alloh taolaning yaratib berishi nuqtai nazardan kelib chiqib, qazo va qadarni Alloh taolo majburlagan bo'lib qolmasin deb turib, qazo va qadarni yomoniga iymon keltirishdan qaytgan ba'zilar, ba'zilar mutlaq hammasi jabr yo'q qiladi deb tushungan. Lekin qazo va qadarda faqat harakat yo'q yozilmaydi. Qazo va qadarda voqealar, amallar hammasi yoziladi. Yaratib berish o'rni boshqa narsa. Yaratib berish o'rni harakat, fe'l harakat. Qazo va qadar o'rni boshqa. Yaratib berish o'rni boshqa. Tushundingizmi? Yaratib berish o'rni bu fe'l harakat bu. Ar-Rahmanu alal arshi istavani asl maqsadi shu. Arshni tepasiga chiqib o'tirib oldi demoqchi emas Alloh taolo. Rahmon. Koinot, shuning uchun doim koinotni yaratgani, borliqni yaratgani orqasida oxirida aytadi. Xalaqas samawati wal arda ma baynahuma fi sittati ayyam thumma istawa alal arsh. Orqasidan yudabbirul amr deb keladi. İşini o'zi boshqaradi. Arshga istivodan murod borliqni tashab qo'yib qo'ygani yo'q, quyoshda yurgizib, oyni yerda aylantirib yo'q, o'zi boshqarib turibdi degan. Shuning uchun orqasidan yukavirul layl, yughshil layla nahar. Orqasidan darrov aytadi. Tunni chiqaradi, kunni chiqaradi, kunni aylantiradi, tunni paydo qiladi. Tun bilan kunni o'raydi, kun bilan tunni o'raydi deb aytadi. Nimaga shu gaplarni aytadi Alloh? Men boshqarib turibman deydi. İstivanı manası şu. İstivanı manası arş, arş o varlığını başkaru tiziminin merkezi hesaplanır. Bütün varlığını Allah Ta'ala başkarır. O istivadan murad Allah başkarıp durup da hemen arsanı. Yaratıp teşebb koyganı yok demekçi bunu. Siz Allah Ta'ala'nın tepeye çıkıp oturup alın tasavvur kuruluşu şey atıl gelmez mi? Yani ki mekan nisbet bir şey atıl gelmez. Düşünürlüğü mü? Oyat kalimaning siyoqini oqimini o'qisangiz, buni tushunasiz. Endi ana shu boshqaruv, ana shu boshqaruv yaratib berish bilan bo'ladi. Butun koinotda yagona quvvat yuradi. Shuning uchun Einstein aytganki, moddani o'zida quvvat yo'q degan. Orqasida kuch bor degan. Spinoza uni ustozi Spinoza aslida aytgan bu gap. Spinoza aytgan, moddani o'zida kuch yo'q degan. Orqasida kuch bor degan. Shuning orqasidan boshqaruvchi kuch bor, o'sha iloh degan. Men shunga iymon keltiraman degan. Ular asli yahudiylardan chiqqan bo'lgan uchun yahudiylarda odamni Allohni tashaxhus deymiz, shaxsni shaxs qilib odam tasavvur qilishgan. Va munhaz deymiz, ya'ni odam ajratadigan iloh qilib tasvirlashgan. Yahudiyni yaxshi ko'radi xolos, qolgan hammani yomon ko'radi. O'shuna tasvirlashgan. Bular aqli o'sgani uchun agar shunaqa zot bo'lsa iloh, u iloh yo'q deydi. Ishonmayman deydi. Odam ajratadigan iloh deydi. Unaqa ilohimiz tanomaymiz degan. Lekin mana bu qudrat bor-ku, shu qudrat moddaning orqasida bizga ko'rinmayotgan qudrat bor degan. Bu butun koinotda sizib yuradigan yagona bitta quvvat u degan. O'sha quvvatga ishonaman degan. O'sha quvvat malakutdiladi, o'sha quvvat Alloh taoloning malakuti. Biz ko'zimiz ko'rayotgan modda mulki bo'ladi. O'sha malakutni tasarrufini iroda qiladi istivoda. Butun borliqda shu yagona quvvat suzib yurishi va yagona quvvat boshqarilishi va ushbu quvvatning markazi yagona Alloh subhanahu va taolo tomonidan bo'lgani la havla va la quvvata illa billah ni ma'nosi shu. O'shuning uchun hasbiyalloh alayhi tavakkal la ilaha illa alayhi tavakkal va huwa robbul arshil azim. Unga tavakkal qilaman, arshning egasi deyiladi. Nimaga qudrat unda? Shuning uchun unga tayanamiz. Endi qazo va qadarga bo'lgan iymon o'zi asli nimaga iymon? Alloh taoloning ilmiga, qudratiga iymon. Agar oldindan nima bo'lishini bilmasdan yaratib qo'yib turib, hayron bo'lib turadigan bo'lsa, ilm egasi bo'lmaydi u. Chunki kelajakni bilmaydigan johil bo'ladi Alloh sabr. Alloh bundan pok. Kelajakni bilmasa, yaratishligida johil bo'lib qoladi. Xo'p, yaratsa-yu, bilsa-yu, mundoq bo'ladi deb yozsa-yu, aytganidek bo'lmasa-chi, unda ojiz bo'lib qoladi. U ham bu ham mumkin emas Allohning haqida. Shuning uchun Allohning ilmiga va qudratiga bo'lgan iymondir, qazo va qadarga bo'lgan iymon. Yaxshisi ham yomoni ham deb qo'shishimizdan murod iloh yagonaligini iroda qilinadi. Ikkita emas. Quvvat yagonaligini iroda qilinadi. Banda yaratmaydi.
İmanını, kaza ve kaderini yaksıyım yaman giyem iman getirmeguncha diye kendini bahisini mi? Siz yaksıyım yaman Allah'dan diye iman getirmezsiniz, dünyada ikinci kudret var diyekken bulasın eğer. Yamalıydı başkası yaratır diyekken bulasın. Ya ki insan özü yaratır diyekken bulasın. Allah'ın kudretinden başka kudret var diyekken bulasın. Onda Allah'ın mülküge başka dahil kılıyken bulasın. Onda mutlak ilah bulmayız. La havlan manası getir. La ilahe illallah ne manası getir. O şey, la ilahe illallah ne manası getirken için İmanın tamamını bilmesin diye. Allah'tan özgü ilah yok. Fakat özü tasarruf egesi müdebbirul emr mi? Özü tasarruf egesi mi? Ve hemen her sana aldığından bilgen ve hemen her sana etkeni diye buladın mı? Bana bu, sizge Allah'ın ilmige imanını, kudretige imanını, halk kılışige imanını beredi ve hatta yamanlik bol körünyekken nerse hem Allah Ta'ala'nın bitkeniden taşkarige çıkmasligi ve Allah Subhanahu ve Taala'nın etkeninden başka narsa bu mesleği onun mülküde. Şu imanını bergeniden sizde bütün varlıkdaki hemen tasarrufke teslimiyet hasıl bulur. Ana şu teslimiyet sizge imanını tamamını verir. Kaza ve kaderge teslim olmayanlar ya uzun şanıda ya bu da onun şanıda. Mesela uzun bakhli, kızı baksız. Kızını baksızlıgiden nalıyan adam hem kaderge teslim olmayan bulur. İmanın tamamını topamıyor. Bu kaza ve kaderini, yahşi yamanı bir takdirde ekenli boyuz. Allah'ın kudreti ge ve kudret bütün varlıkta yegane ekeni ge ve başka ruh yegane ekeni ge. Ve Allah Ta'ala'nın mülküde onu iznisiz başka bırak neresi bu mesleği ge. Demek ki sadır olan bu ise onu izni bilen sadır buluşu ge. Ve hemen neresi Allah bitkeniden başka neresi bu mesleği ge. Aldın bitkeni ve keyni hem bitkeniden başka neresi bu mesleği ge bugün iman. Sizge bütün varlıkdaki tasarruflarga teslimlik ruhunu verir. Mana şu kişiye imanın tamamını verir. Onun için tamamını bilmeysen imanını diyekeller. Bu sizge teslimlik ruhunu verir. Yani ana şu tam imanın tamamıdır. Bu teslimlik sizde duygu bulan bulur. Kalbiz teskin alır. Bu otekette sizge kuvvet verir. Tasarruflarınızda tavazun verir. Muvazanet verir. Kursançılık ise halıq ketmeysiz, baylik kese halıq ketmeysiz, kuvvet kese kulizde kudret bosa halıq ketmeysiz, aksinçe acizlikke çüşkenizde çüşkünlükke çüşmeysiz, kembağal buganizde gam yemeysiz, o hakkızda siz hayatınızda ute kette fayda beredi. Hayatınız lezzetli ute duz aslında, şu kazaba kadar da imanlı uzun insan gitse sakinet beredi. Yemen'de bir Avrupalı tatkikatçılar yürgeneken bir gün keçesi tozan buldu. Hamma yoqda shamol olib, do'konlar uchib ketgan, tovarlar uchib ketgan, uylar ag'darilib ketgan ancha-muncha dovul bo'lgan. Haligi Yevropalik odam ertalab turib o'ylabdiki, endi hozir hamma chiqib dodvoy qilsa kerak. Moli kuygan, joni kuygan. Desa odamlar chiqib xotirjam tushdi, aytdimi? Xotirjam turib, uylarini tikalab, do'konlarini tiklab, ketgan mollarni topganini yig'ib bir joyga, boshqa yaxshimiz, yaxshi davolandim, alhamdulillah, sizimiz yaxshi, hammasi xotirjammiş. Halk, bitti adam az halk. Haliki adam körüp yakasını uçtaptı da, bula kim ona tarif yakayan bulanı dedi de. Sorabdi kim onlardan. Sizler de ona köşeye bugün musibetlerden ama tasarlanıp cezaya götürüp şuna kabul mesela mi suyuyor dedi. Demek ki Allah'ın bitkeni alarsın dedi. Allah şunu bitken eken, bu kaç kurtulanmaz diye ver bunu dedi. Kazada var eken dedi. Şunu etken eken ki, bulardaki iman eken en kette kuvvet bulardı diye. Bu mesela başka adam şükürlüğe düşer şimdi. Başka halk şükürlüğe düşer. Müslümanların hazırki müstemleke bugün, ahirki asırlarında hem öylesiyiz. Öyle kalesiz, adam hangi batıp yeteriz. Lekin hemen kaza ve kader denliğini, Allah Ta'ala özüge şehirlerini telle alış için, fasık bilen müminle ecdetiş için, münafık bilen müminle ecdetiş için, terim kıyanını bilseyiz, hatırcam bulmaz. Allah Ta'ala ahiretli hesabı alıp başkaları dünyada. Şunu bilmeyen adam, Allah'ın başka bu da adalet göremeydi. O fakat dünyanın tasavvur kısa eğer, adalet göremeydi. O şundan narazı olup köpçülük dinden kaytadı, mulhid bulur. Onun aklı kasırlı gelmedi de, ahiret görmeye kendini. Mesela az bir kişi bir yerde oku yaptı, mihnet kılı yaptı, pul sarıplı yaptı. Şimdi kalemde şu boyu yaşayıp gitti oraya diyen bulsa. Otas bu cennete oraya diyen bulsa. Akıllı iş mi şu? Yok. Bu geleceğe de 10 yıldan kim barıp, uzun yurtta ilimge hizmet kılıp, kette işler kılıp, hani bu atası sarıplayan pulları da 100 beraber kılıp, atasıya kaydarıp, şan şeref haberi de hemen gel, digen neticenin öylesiyiz,
Hozirgi sarflar to'g'ri bo'lyapti deysiz. Agar shuni hisobga olmasangiz-chi, mana shunday ketaveradi 40 yil desangiz, sarf noto'g'ri bo'ladi. Va siz uni unda zulm ko'rasiz. Bu odamni behuda harakat qilayotgan deb ko'rasiz. U natijasi e'tiboringizga olsangiz, hozirgi harakatda sizga zulm mazlum bo'lib kelayotgan odam asli kelajakda katta narsani kutayotgan bo'ladi. O'sha e'tibordan hozirgi sarf to'g'ri bo'ladi. Rossiyada ishlayotgan odam ertamandan kechgacha mehnat qilyapti. Siz uni o'zini vatanida qurayotgan uyini ko'rmasangiz, buni ahmoq deb o'ylaysiz. Qachonki u o'zining uyiga u yoqqa pul jo'natib, 5 yildan keyin borishiga uy qurayotganini ko'rsangiz, ha bu odam to'g'ri ish qilyapti ekan deysiz. Bo'lmasam, uni o'niga topkaningga kapistapoq qilmaysan, topkaningni mazza qilib yashamaysanmi deydi bu yerda qaragan odam. O'lib ketsam shunaqa qiynalib deydi. Ammo orqasidan ko'rsa, o'zini yurtiga qilayotgan sarfini, uyiga qilayotgan, oilasiga qilayotgan sarfini ko'rsa, bu odam to'g'ri ish qilyapti ekan. Qilayotgan mehnati to'g'ri ekan deydi. Xuddi shunaqa dunyoni o'zini ko'rsangiz, oxirat hisobga olmasdan dunyodan xafa bo'lib ketasiz. Allohning adolatini ko'ra olmaysiz. Shundan ko'pchilik iymondan chiqib qoladi. Qazo va qadarga bo'lgan iymon mana shu koinotni boshqaruvi Alloh taolo o'zi bitgan va oxirigacha yozib qo'ygan va aytgandaqa bo'ladi. Boshqacha bo'lishi mumkin emas. Shu xotirjamlikni beradi. Va hammasining orqasida oxiratni, oxiratda hisob borligidan sizga xotirjamlik beradi. Shunda qalbingizda sukunat, sakinat topasiz. Ana shu sizga iymonni ta'mi bo'ladi. Abu Hurayra alayhi rahmo bu yerda bir Ubodat ibn Somitni nasihatlarini keltiribdilar. Aytadilarki, o'g'illari Valid otam kasal bo'lib turdilar. U kishini ko'rinishlarida men o'limni sharpasini ko'rdim. Odam ko'pincha ko'zidagi nur so'nib qoladi, ajalli yaqinlashgani sezilib qoladi. Shuni g'animat bilib Ausini ya abi vajtahidli ota menga biroz o'zingizni kuchingizni sarflab bo'lsa ham, bor kuchingizni sarflab bo'lsa ham nasihat qilib qo'ying menga deb aytdim. Shunda Ubodat ibn Somit radhiyallohu anhu meni o'tqaz dedilar. Yotib olib gapirgilari kelmadi, chunki Rasulullohning so'zlarini gapirmoqchilar. O'tqaz dedilarda keyin aytdilarki, o'tqazinglar dedilar, o'tqazdi. U kishi aytdilarki, ey bolam dedilar, sen iymonni ta'minini topolmaysan. Ilmni haqiqatiga, Alloh haqidagi ilmni haqiqatiga yetolmaysan. Toyinki qadarni yaxshi yomoniga iymon keltirmaguningcha. Qazoni yaxshi yomoniga iymon keltirish, ya'ni yaxshisi ham yomoni ham Allohdan ekaniga. Ya'ni yaxshi yomonni bitgan ham o'zi, yaxshi yomonni sodir bo'lishi ham uning izmidan tashqari emas. To shunday iymon keltirmaguningcha iymonni ta'mini topmaysan dedilar. Shunda u kishi aytdiki, ey otajon, qazoni yaxshisi yomonni qaydan bilaman? Ya'ni yaxshi yomoniga iymon keltirganimni qaydan bilaman demoqchi. U kishi aytdilarki, bilginki, sen shunday bilasan. Bilasanki, senga yetmay qolgan narsa senga yetmasdi. Aniq. Ma aqtuaka lam yakun li yusibak. Senga tegmay qoldim biror narsa, masalan, pul tegmay qoldimi? Ziyon qildim bilasizlar. Koyimman. U sen kuyinsang ham tegmasdi. Nimaiki senga yetgan bo'lsa, yetmay qolmasdi. Nimaiki senga yetmagan bo'lsa, yeta olmasdi. Nimaiki yetgan bo'lsa, yetmay qolmasdi. Shunday deb bilishing kerak. Ya'ni boshingdan nima kechgan bo'lsa, yaxshi yomon, o'shundan boshqasi bar bo'lmasdi. Alloh bitgan ekan shuni. Shunday bilishing. Qazo va qadarga bo'lgan yaxshi yomonga bo'lgan iymon nima desa, yaxshi yomonga iymon keltirganimni qaydan bilaman men desa, aytayaptilarki, o'zingga yetgan narsani baribir yetardi deb bilishing. Yetmagan narsani baribir yetmasdi deb bilish. Alloh taolo bitgan ekan menga yetmay qolmasdi. Bitmagan ekan yeta olmasdi deb bilish. Keyin aytdilarki, ey bolam, men chunki demoqchilar. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning shunday deganlarini eshitganman. Inna awwala ma khalaqallohu bo'ladi. Yoki avvala bo'ladi. Bu yerda endi inna bilan mansub bo'lyapti o'zi aslida. Lekin avvalu bilan avvalani farqi bor. Avvalu ma khalaqalloh bo'lsa Allohning birinchi yaratgani bo'ladi. Avvala ma khalaqalloh bo'lsa Allohning birinchi yaratganlaridan biri degani bo'ladi. Tushundingizmi? Lekin bu inna bilan mansub bo'layotgani uchun bila olmaysiz. Aslida avvala edi-yu, inna unga kelib hech narsa ziyoda qilmadimi? Yoki asli avvalu edimi?
inna kelib uni nasib qildim. Allohu alam. Lekin boshqa hadislarga solishtirilganda, masalan, birinchi malakutni yaratgani e'tiboridan ruhlar olamini birinchi yaratgan va Muhammad alayhisolatu vasallamning nurlarini birinchi yaratganligi xabari ham bor. Agarchi u to'g'ridagi hadis sahih bo'lmasa ham, lekin xabarlar bir-birini qo'llab-quvvatlab shu ma'noni ifodalaydi. Allohu alam. Lekin bu yerda Alloh taolo birinchi yaratgan narsa deb aytayapti. Avvalo bo'lishi mumkin aslida ham. Alloh taolo birinchi yaratgan narsa qalam. Birinchi yaratgan narsa aql degani ham bor. U sahih emas. Alloh taolo birinchi yaratgan narsa qalam bo'ldi va Alloh unga aytdiki, yoz dedi. Shunda o'sha zahotida qalam qiyomatgacha nima bo'ladigan bo'lsa, hammasini yozib qo'ydi dedilar. Shunday ekan, demak bitilgandan boshqa bo'lmaydimi? Demak, sizga yetgan musibat yetmay qolmasdi, yaxshilik ham yetmay qolmasdi. Ey bolam dedilar, agar mana shu holatdan boshqa holatda o'lsang, agar vafot etsang, shu e'tiqodda bo'lmasang, do'zaxga kirasan dedilar. Chunki Alloh taolaning ilmiga, qudratiga, adolatiga iymon keltirmagan bo'lasiz. Mana shuning uchun iymonni ta'mini topolmaysan. İmanı tam topşin için tuğla Allah Ta'ala'ya teslim buluşun gerek. Kavni hükümleri de hem, şer'i hükümleri de hem. Abdullah ibn Abbas raziyallahu anhundan rivayet kılıngan hadis-i şerifte meşhur hadis var. Arba'in nekele de. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'i arkaları da min geçip yeti yetken idi. Ey gulam dediler. Gulam degeni o ayıge yetip yetmeyen bana. Umur 12 yaş. Ben senge bir kança kelimelerini örgütemem. Yani cümlelerini örgütemem. Kelime sözü gap cümle manasında işleyen. Bu nahv şunaslarının nazdida, Arap şunaslarının nazdida söz işleyen. Lekin asli lugatta gap cümle manasında köp işletilgen. Senge bir kança gapını örgütemem dediler. Kim ettiler şu gaplarını? İhfazillâhe yahfazga. Allah'ına hifiz kıl, sakla, Allah seni sakladı. Hifizden murad, Allah Ta'ala'nı raya kıl demek. Kaytar geneden kayıt, büyürgenini kıl. Allah ham senga seni rioya qiladi. Sen uchun yaxshiliklar bitadi, seni musibatdan saqlaydi. Seni misol uchun qiyomatda darajangni ko'taradi va hokazo. Ba'zilar ihfazillaha yahfazuka, ihfazillaha tajidhu tujahak. Ikkinchisi Allohni saqla, ro'paringda topasan. Ikkinchi ihfazni yodingda saqla deb tushungan ba'zilar. Chunki hafizda yodda saqlash ma'nosini ham bildiradi-ku. Allohni rioya qil, aytganini qil, seni rioya qiladi. Allah Ta'ala'nın raya kıl, ruhperinde tapasın. Ya ki Allah'ın yadinde tut, ruhperinde tapasın. Birinci hifiz neham, yada tutuş, buluşu mümkün. Fethkuruni azkurkunda doğru gelir. Zikir kılın, ben sizi zikir kılınım. Sorasan Allah'dan soragın. Yardım tilesen Allah'dan tilegin. Dediler de hani, bundan kengi cümleler yukarıdaki mevzuya kazaba kadar da taalluklu. Ettiler ki, bilgin ki, agar butun ummat to'plansa, senga biror narsani manfaat qilib keltirish uchun, senga biror foyda keltirishga butun ummat to'plansa, Alloh senga bitganidan boshqa narsani keltirsin. Hamma butun dunyo sizga manfaat keltiraman desin. Sizni masalan bemorsiz, davolanishingizni butun dunyo xohlasin. Alloh shifo bermasa davolanmaydi. Boy qilaman deb hamma urinsin, Alloh bitmasa bo'lmaydi. Agar butun ummat to'planib senga zarar keltirmoqchi bo'lsa, Allah bitkeninden başka narsa olmuyorlar. Hemen sizi öldürmek için olsun. Allah bitmese ölmeyiz. Said Nursi'nin takriben 12 metremekin zaharlaşken. Küp zahar verişken Said Nursi'ye. Her sefer bir yerde yarasak olup çıkete uğruyor. Türkiye'de kuhun bu yani o kişi. Atatürkler orada. Kim? Kayıtken, Türkiye'ye kayıtken. Uzağı yıllar ormanlarda yürgen. Kim? Talim bergen. Yazgen. O da katta zihin, katta akıl egesi olgen. Türkiye'ye kaytken payeti de çekereden kırgızış mümkün bulmaken. Kirseyle üçer ışık edip uyuyor o kişi. Çekereden koymaken de aça vur. Üç günde artık durmayayım ben diyenler. Kim kirip üç günde vafat etkiler kömürler. O şu kişiye köpü zahar verir işken. Ya ki başka. Onun okuşken suyu kas kalingeller ki. Muhammed Sıdık Meyşevi'ye hem zahar salışken o katıya. Aşpas gelip ayet koyuyen ki zahar salganını uz. Allah Ta'ala bitmezse hemen zarar kilitlemen dese hem bu muydu? Allah Ta'ala agar bitgan bo'lsa, oddiy choyda zaharlanib qolaverasiz. Mana shu butun koinotdagi qudrat Alloh taoloning o'zidan ekaniga bo'lgan iymon
Ve kaza ve kader Allah bitkeninden başka bulmaz diye iman. Yani siz bala kese kere olarken diyor, tamı tek edeyim, etorası bir yakın leyken olsa? Yok. Kaç orası, kaç sizden kaderden olur. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın şunu etkenler. Yer, yaşı ot çıkarken, otlağı da otatasam mı tüyeni, yani ki kakşak yerde mi? Otlağı da. Ha, kakşak yerde otlağı da tüyeni yapıp geledikten olsayım. O şeyim kader, o kaderden bu kadar gördü iken olur. Bende sebeplerine kıyan hareketi kaza ve kaderinin tatbiki burada halas. Kaza ve kaderden teskar nasıl olmayı? Kaza ve kaderinin tatbiki. Çünkü sevabı kul himem la tehriku esvara la akdar degenler. İbn-i Atavullah sekenderi. Himmetlerini, âli himmetler, yani böyle sana kılaman deyip kalbiden istese Allah-u Teala şunu cari kılar bazı adamı. O şu âli himmetler kaza ve kaderinin kurganının teşhi utanmıyordu. Şunu ettiler Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam. Bu bizge birinci akide verirdi. İkinci ahlak verir. Akide ahlakla öte katta netice verir. Sağlık kaham payda kılır. Sağlık kaham katta payda verir. Hususan ahlak izni. Bütün ümmet cemlesi hemen menfaat getiremeyiz. Ya ki zarar getiremeyiz. Allah'ın bitkenden başka nasıl dediğiniz mi? Temakir bulmayasınız. Yaltaklanucu bulmayasınız. Korkak bulmayasınız. Subutsuz bulmayasınız. Kişilerin köpünce imanından taydır edigen, ilmiden çalgıt edigen, amelden kaldır edigen nesne ne mi? Nime dur menfaatli ister, bir cihetten. Ya ki nime dur havftan, katerden kaçış bulun. Kulüzen kıyaç yetet kılas, lakin siz dininizge, ahlakınızge putur yetedigen payıttı, Allah'ın bitkeni bulun deyiz. Eğer şunu diye turalsayız, bana bu hadirge hadis-i şerif, İbn-i Abbas'a etilgenge, raziyallahu anhu, aynı şu kuvvetini verir kişiye. Bana şu akide olmayan, bu akidesi olmayan adam tamagir olup kalır. Bana şu akidesi yok adam, bunlarla yaltaklanıp yürür. Bana şu akidesi bulmayan adam, şükürlükle düşürür. Şu akidesi bulsa adam mı? Ahlakıya hem öte kette semede verir. Bu kaza ve kaderde bugün imanlı der görünür. Çünkü şu hadis-i kerimde yapılır. Yine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dualarda etken ikendir ki Allahümme inni eseluke imanen yubâşiru kalbi hatta a'lame ennehu la yusibuni illa ma kunt ma ketebteli. Ey Allah, ben senden şimdi bir imanını sorayım ben ki doğrudan doğru kalbimge keledi o şey iman. Şimdi kalbimde cahileşedi ki hatta ki ben sen menge yazgenden başka nersi bu masliğini anık bilemem. Yani çünkü inançım tam olup kalır. Benim kalbimge şu yakinini beredigen imanını bir. Seni bitkeninden başka nersi bu meydi digen hatırcam inançını beredigen imanını bir menge. Bu mesela Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam yakinini kamil egesi bu geldiler. Bizge talimi çoğur getirdiler. Ve ziyadelikini sorugen bulundular. Ve ridan min el ma'işeti bima qasamtali. Hayattan menge ne mene kısmet kılıp bergen bulsan nasibe kılıp o şenge razılıkını bir. Bu ham kaza ve kadar neticesi budur. Şunu olan iman neticesi. İbrahim harbi etken ekeller ki kimi ki eğer mellem yecri me'al kada kim kaza ve kadar bilen birge yürmese yani o şenge razı olmasa kalbi lem yehne bil ma'işihi hayatıdan rahat tapmayın. Hayatı da hatır zemli tapmayın. Kazaba kadarga teslim olmak önce kişi hayattan hatır zemli tapmayın. Degene kendiler. Kazaba kadarını o şey natoğru düşüngenler hakkında hem şu yerde bir misal getirirler. Abdullah ibn Ömer radiyallahu anhu bir adamlardan bazıları etti ki bir kişi etti ki ey Ebu Abdurrahman bazı adamlar çıkan hazır. Zina kıladı. Arak içedi. Hamur içedi. Oğurluyem kıladı. Adamı öldürür. Yani ahirde şu kadar da barakken deyindi. Allah'ın ilmi de barakken deyindi. Allah yazgenekken kime ilacımız yok. Dip Allah'a tuhmet kıladı. Dip ayçi. Şimdi o kişi gazaplanıp gittiler. Hatta açılındılar. Bunu Umar Hayyam'a mensup bazı bir rubayla diyem köresiler. Umar Hayyam'a yazgen mesuz onu. Azalda layımını kargende huda. O şu rubayı var. Bilir dümenden ne bunlar paydamış şimdi o şey. Nime geyinde bir adı ceza dedi ahirde. O yüzden yazıp koyup nime oluşumu bilip durup nime geyinde. Nime oluşumu bilişi sizi o şey işte kıldırıp koymaydı. Mesela hazır felek alımına çıkıp kalan günü ay tutulur dese, ay tutulsa
O'sha aytgan uchun tutilgan bo'ladimi? Yo'q, aytmasa ham tutiladi u. Uni aytgan nimani beradi? Uni olimligini beradi xolos. Bizga uni ilmidan darak beradi. Lekin uni o'sha aytgan xabari oyni tutilishiga sabab bo'lmaydi. Xuddi shunaqa Alloh taolo oldindan bitib qo'ygani majburlovchi kuch bo'lmaydi. Balki shuning uchun ilm majburlovchi kuch emas, kashf qiluvchi sifatdir deyiladi. İlim kashf qiluvchi sifatdir. Sizlarni yoqsiz lop etib qorong'uda narsalar ko'rinadimi sizga? İlim shu kashf qiluvchi narsa. Majburlovchi kuch emas. Qazo va qadar nima u? U ilm u. Allohning ilmi. U majburlovchi kuch emas. Alloh bitmasa nima bo'lardi? Lahul mahfuzda shuni. Bitmasa ham xuddi shu hozirgi hayot ular. Bitgani uchun bo'layotgani yo'q. Faqat oldindan bitib qo'ygani uning ilmidan darak beradi. Ojiz emasligidan darak beradi. Shunda aytdilarki, Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu qattiq g'azablanib aytdilarki, Subhanalloh. Subhanallohil azim. To'g'ri, ular qilgan ish o'shlardan shu ishni qilishlari Allohning ilmida bor bo'lgan. Bor bo'lgan to'g'ri. Lekin Allohning ilmi ularga o'sha ishni qilishni majburlagan emas, undagan emas. Key misol aytdilar. Allohning sizlar haqingizdagi ilmi tepangizga soyabon bo'lib turgan osmon sizni ko'tarib turgan yerga o'xshaydi. Siz yer va osmondan tashqariga chiqa olmaysiz. Lekin yer va osmon sizni qamrab turgani bilan sizni bir narsaga majburlab qo'ymaydi. Allohning ilmi sizni ihota qilib o'rab turadi. Ammo sizni majburlamaydi. Xuddiki yer va osmon sizni o'rab turgan u bir narsaga majburlamayotgani kabi dedilar. Keyin aytdilarki Ibn Umar roziyallohu anhu bir gunohni qilib, keyin o'sha gunohni o'zim qildim deb Xudoga tunganmasdan tan olgan odam mening nazdimda dedilar. Roza tutib kunduzi bilan kechalari namoz o'qib turib gunoh qilgan gunohni Alloh qildiryapti deb aytayotgan odamdan ko'ra yaxshiroqdir. Ya'ni aqidasi durust odam ko'p amal qilmasa ham amal qilib aqidasi durust yomon bo'lgandan ko'ra yaxshi. Aqidasi buzuq odamdan ko'ra ser amal. Aqidasi ozroq bo'lsa ham, amal ozroq bo'lsa ham aqidasi durust odam yaxshiroq menga. Degan ma'noni aytdilar Ibn Umar roziyallohu anhu. Yuqorida aytganimizdek, qazo va qadarning yuqorida qadarga jabrlarni aytib o'tdiga. O'sha ma'no bu edi. O'shunda Ibn Umarlar davrida chiqqan bo'lgan o'sha jabrilar. Bu aytganlari jabrilar o'shalar. Endi shu yerda Abu Qudda alayhi rahma Allohning bitganidan boshqa narsa bo'lmasligiga, qazo va qadar dagidan boshqa narsa bo'lmasligiga misol tariqasida hayotiy jonli 5 ta misolni keltiradilar tarixdan. O'shalar qiziq, kitobdan tashqari u kishining taliqlarida kelgan izohlarida, lekin qiziqligi uchun va mavzuni yoritishga yordam bergani uchun misol, chunki al-misal tattadihu bihi al-maqol, yattadihu bihi al-maqol deydimi? Misol bilan gap ravshanlashadi. Aniq bir tushunishga, qis qilishga olib keladi misol. Abdurrahmon ibn Abu Nu'm ulug' tobiinlardan. Bu kishini Hajjoj qamagan. Jamojim kunlarida u kishi kirib nasihat qilganlar. Jamojim kunlari Abdurrahmon ibn Ash'as bilan bo'lgan jang. Abdurrahmon ibn Ash'as tomonida ko'p olimlar qorilar bo'lgan ekan, Hajjoj ular bilan urushgan, qirib tashlagan endi. Jumjuma deb kallani suvagini aytadi. Ko'p bosh kesilganidan jamojim kuni deb atalgan. O'ta g'amli kun bo'lgan ekan-da. Talhat ibn Musarrifga bir kishi ulug' tobiinlardan. Talhat ibn Musarrif alayhi rahmat bir kishini kulganini ko'rsalar, bu jamojim kunini ko'rmaganda deb aytganlar. U kundagi dahshatni ko'rganda kulolmay qolar degan ekan-da. Abdurrahmon ibn Abu Nu'm bir yilga ihrom baylarkanlar. Yilga ihrom baylarkanlar. 3 kun baylaymiz, 4 kun, 5 kun, uzoq 10 kun. Qiron qilsangiz ham taqriban 10 kun yurasiz-da. U kishi bir yilga baylarkanlar va yil bo'yi labbaykallohumma deb yurarkanlar. Ya'ni ihromdagi holat, ihromda qanday yuradi inson? Faqat zikr bilan, ibodat bilan band bo'ladi. Dunyo ne'matlariga umuman shug'ullanmaydi. Bir yil shunaqa qilar ekanlar. O'ta katta ulug' zohirlardan bo'lganlar uchun jamojim kuni kunlari Hajjojni oldiga kirib unga nasihat qilgan ekanlar. Shunda u achchig'i kelib, bo'g'ilib u kishining gaplaridan qamab qo'ygan ekan. Qamab aytdiki, tepasidan eshigini quplab olinglar dedi. Ichida o'lsin shu ochidan, chanqoqdan o'lsin. 15 kundan keyin aytdiki, ochib ko'mib qo'yinglar dedi.
15 günden keyin borib eshigini ochishsa, u kishi tika turib namoz o'qiyotgan ekan. Abdurrahmon ibn Abu Nu'man. Buni ko'rdida Hajjoj keyin qo'yib yubordi ekan, ketaver bor joy, yuring ketaver dedi. Hajjoj ham rasa yomon odam bo'lgan bilan bir fazilatlari bo'lganda o'ziga yarasha bir farosat yaxshi bo'lgan. Fazilatni hurmat qilgan. Zolim bo'lgani bilan. İkinci qissa, bu birinchi qissa. Ko'rasizmi, o'lsin deb qamab qo'ydi, 15 kun o'lmadi, chiqib boyagida yashab ketdilar. Qadarda u kishini ajali kelmagan bo'lgan. Shuncha aytiladiki, dori ichasiz, yaxshi bo'lib ketasiz, tuzalib ketasiz, nimaga ajal kelmagan bo'ladi? Dori ichasiz, foyda qilmaydi, vafot etasiz, nimaga ajal kelgan bo'ladi? U to'shdor, u to'shadan bo'lishi mumkin. İkinci misol, Bunan al-Hammol, Bunan ibn Muhammad. Biz Qushayriyada o'tganmiz bu kishining qissalarini. İkinci misol shu kishi. Ahmad ibn Tovlun degan katta amir o'tgan, u yerda masjidi ham bor. Ibn Tovlun masjidi ham bor bilasizlar. Qohiradagi eng katta masjid. Ibn Tovlun masjidi hozir ham bor. Mihrobi va minbarining o'rtasida duo ijobat bo'ladi odatda deyishadi. Tajribalarda o'sha bir mihrobim minbarining yonida bir joy bor. Ulamolar tajribada aytishganki, shu yerda duo ijobat bo'ladi deyishgan. Ko'p. Ko'p olimlar ibodat qilganda u yerda. O'shni Ibn Tovlunning davrida 3-chi asrning oxirlarida Bunan al-Hammol bo'lganlar. Bunan ibn Muhammad. Katta tasavvuf mashoyixlaridan bo'lganlar. U kishi kirib Ahmad ibn Tovlunga nasihat qilgan ekanlar. Podshohni o'ziga. Mana shu ulamolarning sunnati, ko'rdingizmi? Uzoqdan turib olib tosh otish emas. Kirib o'ziga nasihat qilish kerak. Qo'li yetsa, bo'lmasa yetgan joygacha. Mana Abdurrahmon ibn Abu Nu'man ham Hajjojni o'ziga zolimni o'ziga kirib nasihat qildi. Bu kishi ham Bunan al-Hammol ham shunda qildilar. Shunda Ibn Tulunni achig'i keldida buni yirtqichlarga tashlaylar dedi. U kishini qafasga tashab, sherni qafasiga tashlashdi. Sher kelib u kishini hidlab, u yoq bu yoqqa qaradida, sekin yotib oldi yonlarida. U kishi xotirjam turib namoz o'qirdilar. Chiqqanlaridan keyin aytgan ekan, so'rashgan ekanki, o'sha sherga tashlangan paytingizda, sher sizni oldingizga kelgan paytida nimani his qildingiz degan ekan. Desa aytgan ekanlarki, sher kelib meni hidlab turgan paytida u so'laga tegib ketarmikin deb fuqarolarni yirtqich hayvonlarning so'lagi haqidagi ixtiloflarni o'ylab turdim degan. Sher esdan chiqqan, sherni so'lagi haqida fikrlayapti, ishlash haqida emas. Bu so'lagi tegib bo'lsa men namoz o'qiy olmaymanmi keyin degan xavotir. Shu darajada Allohdan uns olib shu darajada qalblariga iymon to'lgan bo'ladi. Uni karomatini ko'rgandan keyin u kishini chiqarib yuborgan keyin endi qarangki, Ahmad ibn Tovlun u kishini o'ldiraman deb shu urinishni qilgan. U kishi xotirjam bo'lganlar. Ibn Tovlundan keyin yana 43 yil yashagan ekanlar. Ajalni ko'rdingizmi? Qadarni ko'rdingizmi? O'ldirilmoqchi bo'lgan qotil, o'ldirilmoqchi bo'lgan suiqasd qilingan kishidan 43 yil oldin ketgan. Qazo va qadar shu. Allohning bitganidan boshqasi bo'lmaydi. U o'zimiz tarixda ham misollar ko'p bo'lgan. Bizda Ro'zi Qordomlar degan kishi bo'lganlar. Inshaalloh oxirida aytaman 6-chi qilib. Ikkita misol bo'ldi. Endi 3-chisi. O'rtada Mustafa Siboyning gaplari bor ekan, uni ham bitta nima qilamiz. Mustafa Rafiyning. Uni ham o'qiymiz inshaalloh. Matnni o'qiymiz. Birinchi hikoyalarni aytib olaylik. Keyingisi Hofiz Humaydi qilgan rivoyat. Abu Umar Ahmad ibn Said ibn Hazm. Ibn Hazmni bilasizlar, mashhur zohiriy olimlardan. Hozirda ko'pchilik salafiylik deb aytadigan fiqh Ibn Hazmning fiqhi. O'z davrida birinchi Davud Zohiriydan chiqqan Ibn Hazm uni rivojlantirgan. Ba'zilar 5-chi mazhab sifatida qabul qilgan, lekin ulamolar jumhur ulamolar qabul qilmagan. Shuning uchun bizning fiqh kitoblarimizda agar fuqaholarga deb vaqf ajratilsa, zohiriylarga shundan bersa bo'ladimi desa yo'q degan. U faqih emas u degan. Zohiriy odam, ya'ni hadisni oyatni zohirini olib shu bilan hukm qiladigan odam usuli bo'lmagan. Yuqoridagi to'rtta mazhab egalariga o'xshab qiyosni olmagan ular. Zohiriylar omin bilan bir xildir deyishgan. Agar hamma sunnani yodlab olgan bo'lsa ham degan. Sahih Buxoriy, Sahih Muslim hamma sunnani yodlagan bo'lsa ham omin bilan bir xildir deyishgan. Olim hisoblanmaydi zohiriy deyishgan. O'shuning uchun fuqarolarga ajratilsa vaqf zohiriyga berish joiz emas deyishgan. Chunki u faqih emas.
Fiqh matnni yodlash emas. Fiqh matnni anglash. Allohning murodini bilish. Aytgan so'zidan. So'zni yodlab olish emas. O'sha Ibn Hazm Alloh rahmat qilsin, lekin katta olim bo'lgan. Saroyda o'sgan o'qish ko'proq. Chunki dadasi vazir bo'lgan. Dadasi Abu Umar Ahmad ibn Said vazir bo'lgan. Vazir endi o'sha vaqtda Andalusni hokimi, shu vaqtdagi bu Andalusiyada bo'lgan bular. Hozirgi Ispaniyada. Umaviylar davlati bo'lganmi? O'sha davlatni egallari bo'lishgan. Abu Mansur, Mansur Abu Amir ekan. Mansur Abu Amir amir bo'lgan. Ma'lum kunlarda chiqib, xalq bilan to'g'ridan-to'g'ri uchrashuv qilar ekan. O'shunaqa uchrashuv kunlaridan birida bir xat kelibdi, parcha xat. Parcha xatda bir ona uning qamoqida yotgan o'g'liga najot so'rab yozgan ekan. U bir vaqt achchiga kelib, qaysidir ishini ayib sanab, haligi odamni qamatib qo'ygan, o'zini isdan chiqib ketgan, qamalgan. Uni qamab qo'ygan. U onaning xati bilan esiga tushib qopti. Ey badbax, hali ham tirikmi qamoqda? Yaxshi esingga soldi onasi, buni o'ldiramiz buni debdi. Nafaqat chiqaramiz, chiqarmaymiz qolib ketadi. U qatl qildi. Debdi, bir varoni deb, varoni yuslab deb yozib Abu Umarga uzatibdi. Abu Umar vazir. Vazir o'sha paytda qaror tayyorlaydi. Amir ishora qiladi, birgina imzo chekadi, bitta so'z yozadi. Vazir o'shani hozirgi tilda aytganda akt tayyorlaydi. Tayyorlaydi. Uni shurtaga yoki o'sha qoziga jo'natadi. Qozi keyin uni hukmini ijro qiladi yoki shurta ijro qiladi. Ya'ni bu go'yoki parlament, u narigilar tatbiq qiluvchi, ijro etuvchi organ. Ijro etuvchi organga jo'natish uchun bu qarorni tayyorlaydi. Amir uni qo'l bilan yozib berish kerak, og'izda emas. Bu ham o'sha vaqtda davlatchilik yaxshi rivojlanganining belgisi. Yozarkanda yozyapti varaqqa. Yusrlab, dorgosilad deyapti. Yozib uzat. Abu Umar bunda olsa yutlaq deb yozilgan ekan, qo'yib yuborilsin dedi. Dorga osilsin emas, qo'yib yuborilsin deb yozilgan yutlaq. Keyin varoqni olib tayyorlashni boshlabdi. U payqabni qarasa, ozodlikka chiqarish xatini yozyapti. Nima yozyapsan desa, shu yutlaq deb yozgan ekan, qo'yib yuborilsin deb, qo'yib yuborilsin deb yozyapman dedi. Men dorga osilsin deb yozdim desa, unaqa emas, mana dedi. Bunda qog'ozni olib qarasa, haqiqatda yutlaq deb yozib qo'yibdi. Amir varoqni ustiga chizdida yozganini ustiga. Qaytadan yuslab deb yozib uzatdi. Bunda qarasa davom etyapti. Nima yozyapsan? Ha, davom etyapti. Nimaga? Yutlaq deb yozibsiz dedi. Qo'yib yuborilsin deyapsiz dedi. Oldingidan marta achchiq kelib, berchi qog'ozni bunda olib qarasa, haqiqatda yana yutlaq deb yozib qo'ygan ekan. Yana o'chirib yangi qog'ozga yuslab deb yozib uzatdi. Uzatsa yana davom etyapti. Menga qarasa nima qilyapsan? Davom etkizyapman, yutlaq deb yozyapman. Berishni kim aytdi senga shu gapni? O'zi yozgansiz. Bunda qog'ozni olib qarasa, yana yutlaq deb yozib qo'yibdi-da. Har safar yuslab deb yozaman derkan, dorga osilsin deb. Yutlaq deb yozib qo'yarkan beixtiyor. Qalam qo'lida. Mana shu Allohni xalq qilishiga dalil. Xalq Allohning qo'lida ekaniga dalillardan bittasi. Yaratish Allohning qo'lida. Keyin shunda 3-chi martadan keyin to'xtaldi-da, aytdiki, "Na'am" dedi. "Ha" dedi. Men istamasam ham, men xohlamasam ham qo'yib yuborilsin. Agar Alloh uni qo'yib yuborilishni xohlagan ekan, men uni man qila olmayman dedi. Buni Hofiz Humaydi Ibn Hazmni og'aynisi hikoya qilyapti. Ya'ni o'ta ham aniq hikoya, ya'ni tarixiy sobit voqea. Sanadi sobit, kitobi sobit, kitobi hozir mavjud. Ibn Hazmni o'rtog'i, Ibn Hazmni dadasini voqeasini o'zlari yashagan voqealarni aytibdi. Mana bu yana bitta misol. Allohning qazosidan, qadaridan boshqa narsa bo'lmasligiga. Alloh taolo ko'pincha sabablarga bog'lagani uchun dunyoni voqealarini bizga go'yoki o'sha narsalarni o'zida quvvat borga o'xshab tuyuladi. Ahyonda mana shunaqa odatdan tashqari narsalarni izhor qilib, qudrat o'zidaligini ko'rsatib qo'yadi. Ammo odat bizga qudratni yashirib qo'yadi. Har kuni quyosh bir tomondan chiqadi, har kuni yer quruq bir xil aylanadi. O'z bo'ladi deb o'ylaysiz. Lekin aslida hammasining tagida qudrat, Allohning o'zi qudratni boshqaruvi turgan bo'ladi. Yana keyingi misolni aytadilar. Hajjoj Amr ibn Hittonni qatlga buyurdi. Amr ibn Hitton Imron ibn Hittonni akasining ukasi. Imron ibn Hitton asli ahli sunna bo'lgan. Bu xorij, ikkalasi ham xorijiylarni, Imron ibn Hitton xorijiylarni
yani havaricilerini kettelerden buyuyor. Özü ahli, aslı ahli sünne uyuyor. Havaricilere karşı uyuyor. Kim bir ayol yaş görüp uyuyor, o da çıralıya gel. İmrarunlu Hittan, o da hunik adamı gel. Gördüm siz, peçek, hunik adamı gel de. Akıllı değil, lakin hunik adamı gel. Çıralıya bir ayolunu yaş görüp kalıp, o şimdi ülenemem dese, o havaricilerden ayol. Dedi. Dese, İmrarunlu Hittan yaptı ki, o şanı o şey odan kaytaremem dedi. İstihkılemem deyip ülenemdi. Orantılemem deyip ülenemdi. Kendi mobde, İmrarunlu Hittan özü havaricilik etmiş. Ayolunu havariciden çıkarıştı oranına. O da havaricilerden bulup gitken ki. Şunun için ayol etken ki, menge kare İmran deyip bir gün. Huda halesi selam cenneti, menem cenneti demiş. Nimege deyipti. Çünkü Allah-u Teala cennetine şükür kılgeller ve sabır kılgellerge yaz geldi. Hoş ne oldu deyipti. Sen beni cemalimge şükür keltir deyip. Etkenimi kürdü ki hemen yok gibi. Etkenimi kıldı. Hatta havaricilik bitti. Sen beni cemalimge şükür anasını keltir deyip. Şakirler sabrede kiresen deyipti. Ama benim seni hunu diyenge sabır kıldım dedi. Ne sabırla katardı ki dedi. İkene bizim cenneti inşallah demiş. O şey İmran ibn-i Hittan'ın ülkesi Amr ibn-i Hittan'ın haccac katılge buyurdu. Katılge buyurup açıkıdan iddurib unu kabnil fa'ile dedi. Fahşanın balasını boynuna sal kılıçı dedi. İbn-i Fa'ile de Murad fahşa velad zinanı diyelim. Velad zinanı u diyene fahşanın balasını öldür dipti de. O şu fahşanın balası diyen sözü amirge ağır batıptı. O da fasih bugün iken. Haccacım o da fasih bugün. Haccac ge kadar bunda başını kurtardı de. Bi'se me eddebeke ahluke ya haccac. Haccac ahlin senge ne kadar yaman adab birgen iken. Eba'del mevti gayetun estebkike leh. Ölümden ki yine devam etişi mümkün bugün ve yetinleşi mümkün bugün bir maksat, netice buluşu mümkün mü? Ki o şey için seni kaldırsam. Yani sen hemen öldür yapsam ben. Ağzı ne mi desem diyorum ben. Hemen öldürsem ondan artık nasıl kalamıyorsan. Ölümden keyin kılınışı mümkün bugün her şey yok. Mesela uğrayken bu seneyken sökünüşünge sabır kısam ki baba da gap kaytarsam öldür varmasın deyip. Hemen öldür yapsam ondan artık iş kalamıyorsan. Ayta diyelim ayta varışın mümkünüm ben deyip aksi deyim de. Eba'del mevti gayetun estaqlike lehe. Gapı çıralıyla gönlük. Sizler Arap kılık yapsınlar bir itibar kılıklar da. O da çıralıyla yapır ki. Eba'del mevti gayetun estaqlike lehe. Fema amaneke min en uraci'ake bimithli mebtede'teni bih. Sen başlayan nersege okşayan nersene uzunge kaytarışından. Senge nime hatırcamlik verdin diye. Yani sen menge, hani sen beni söktüğünüm deme yaptı. Sen menge, dab dürüstten etken gapin var, baş, özünde özünü sökün deyip. Sen menge, dab dürüstten etken gapin, okşayan gapin özünde kaytarışımdan. Senge ne mi? Amanlık verdi. Yani hatırcan mı sen sökmezliğinden? Minessab dediler ha. Sen beni söktün, o şu sökünüşünge, yarışa sökünüş bilen kaytarışından senge kim amanlık verdi? Ya sök varışın mümkün o diye yaptı. Hani şunu diyeyim tırını deyip sökme yaptı. Şu hacı hocam üyetip gitti. Uyan hani vicdanı baradama geldi. Hani. Müslümanlığı en yaman zalim uyan ben bir tabanı yakışı uladı. Tohtar da etti ki başını biraz kuyu saldı da Efike mevdu'un lissana yakışlı kısa arz ediyen yerin var mı seni dedi. Elbette dedi. Ne yapayım? Ya atını çakırdı da bitti at çakırdı. Egerlengen at. Yani ki az mınca tellem pul verdi de var kitabı deyip koyu vardı. O şey yapı uç. Amr ibn-i Hittan'ın havaricilerden bugüne gendi. O şey haccacı karşı baş götürgen de bu. O şey için bağı ispette makyem. O şey kurgu uçak. Kurgu tutup makyem. Ki yine kavmiye kayıtken eken Amr ibn-i Hittan kavmi ayıp ki yine kayıtıp çık uruşa haccacı karşı. Sen onge karz arzayın yok seni. Seni kutkargan Allah haccacmaz. Yine çıka vurdu işte. Değilse şimdi unama genek. Min yaşlı kıl koy var diyor onu. Şimdi bir çırali yap et genek. Galle yeden mutlikuha vartaha na'un rakabeten mu'tikuha. Galle yeden mutlikuha vartaha na'rakabeten mu'tikuha. Kolunu geç vargen yani. Kolunu kişenlegen bulad. Kolunu geç vargen onu kişenlegen bulad. Yani yaşlı kıldığını senin kolunu geçip
qaytib unga qarshi qo'l ko'tarishingdan kichallab qo'ygan bo'ladi. Qaysi bir bo'yinniki, gardanniki birov ozod qilgan bo'lsa, garovga olib qo'ygan bo'ladi degan ekan. Ya'ni qo'lni yechgan qo'lni boylabdi, ozod qilgan garovga olibdi degan ekan. Soddaroq aytadigan bo'lsak. Deb keyin qaytib unga qarshi chiqishga unamagan ekan. Bu yerda ham 4-chi misol bu, ya'ni odam qilishni ostidan qaytgan. Jallod qilishni ko'tarib turgan paytda aytgan u gapni Hajjoj. O'ldirma shu Ibnul Foylani degan. Desa o'sha o'rinda bu kishi qilishni tagidan qutulib chiqib ketgan. Bu ham qazo va qadarni tatbiqiga misol. Yana bitta misol aytibdilar bu yerda. O'sha 1-chi jahon urushida Usmoniy turklar tomonida jang qilgan kishilardan bittasi, ishonchli odamlardan bittasi meni o'zimga aytib berdi deyapti Abu Hudda alayhi rahmat. Askarlar jang maydoniga joylashib, hamma o'ziga o'rin qazib, yer qazib, chuqur qazib, bomba kelsa, o'q kelsa tegmaydigan qilib atrofini himoyalab shunaqa qilib turgan jang qilar ekanda. O'shuna qilgan paytida askarlardan bittasi o'ziga o'ta bir zo'r joy tanlabdi-da endi. Strategik yaxshi o'rin va yaxshi himoyalangan. Qo'mondan askarlarning o'rinlarini nazorat qilib yurib, bunda qarasa haligi joy yoqib qolibdi unga. Yoqib qolib o'zini bir yaqin tanishi bor ekan. Haligi chuqurdan haligi turgan odamni chiqarib, askarni chiqarib, nargini qo'yib, o'zini yaqinini qo'yib qo'yibdi. Sen narginga deb uydan chiqartirib oldi. Bu odam achchig'i kelib, g'ashi kelib qo'mondonlik shunaqa bo'ladimi endi deb xiyonat qilding degan ma'noda bir achchig'i kelib ketibdi-ku. Urush boshlanadi deydi, birinchi zambarak kelib o'shaga tushdi. Kelib haligi qo'mondonning yaqini birinchilardan bo'lib vafot etdi. Haligi narigi bo'lsa u yerdan ketgan, achiqlanib ketgan, xursand bo'lib qoldi. Qutuldi, jangning oxiridan keyin ham tirikchib ketdi keyin. Mana bu ham qazo va qadarni ko'rdingizmi? Alloh taolo bitmasa hech bir narsa yuzaga kelmasligiga misol. Ro'zi qordamlar degan kishi o'lganlar. Bizda arab qiroatini birinchi olib kelganlardan 1905-6 yillarda Makka mukarramaga borib Abdulloh Hindiyga Qur'oni Karimni to'liq o'qib berib 7 qiroatdan ijoza olib kelganlar Shotibiydan. Ijozalarini biz tarjima qilganmiz, nashr ham qilganmiz. Hazrat nashr qilganlar Ulum Qur'onda. Akam ham bir kitob chiqardi, o'shunda ham bor. O'sha sanadning egasi Ro'zi qordamlar Ibn Muhammad Toliq Andijonning eng peshqorlaridan bo'lgan. O'zlari bir ko'rimsizroq odam bo'lganlar, chug'i ham o'rta bo'lgan. Ko'p odam o'qitgan ekanlar. U yerdan kelgandan keyin ko'pchilikni o'qitgan. Endi 9-6-7 yillar ancha yaxshi bo'lganda, Balshaviylar 17 yil kelgandan keyin qatag'on boshlangan, keyin 20 yildan keyin boshlangan qatag'onlar. Balki undan ham keyinroq. Undan oldingi hokimiyat, o'ris hokimiyati o'zi ham dindor bo'lgani uchun musulmonlarning diniga qarshi bo'lmagan. Kelib ancha muncha o'qitgan madrasalar bo'lgan, qozilik ham yuravergan musulmonlarning qozilik o'zida. U kishi Buxoroda dars berganlar, keyin Anjon madrasasida Jomiyada dars berganlar. Ko'pchilikni o'qitgan ekanlar. Qatag'on boshlandi. Qatag'on boshlanganda u kishini ham olishdi. Olib kirib, bir kattasini oldiga olib kiribdi. U vaqtda NKVD deyilgan. Keyin KGB bo'lib ketgan tashkilot bor. Ilgari NKVD bo'lgan. O'sha NKVD nahonasiga olib kirgan raisini oldiga olib kirsa, folbalarda o'tirgan odam so'ra-so'ra qildi hali kishi. Ro'zi qordammi? Bola o'qitganmisiz debdi. Ha, o'qitganman. Birinchi ular xudo bormi deb so'ragan. Xudo bormi? Albatta bor dedi. Musulmonmisan desa, musulmonman dedi. Qorimisan desa, qoriman dedi. Olimmisan desa, ahli ilmman dedi. Dars bersan, ha, dars beraman dedi. Qur'on o'qitsam, ha, o'qitaman dedi. Bilyapsan, mana shu gaplarning hammasiga otil hukm bo'lishin kerak sen dedi. Bilaman dedi. Nimaga yashirmayapsan dedi. Desa, otsang maqsad yetib olaman dedi. Shahodat bo'ladi-yu dedi. Degan ekan, popsa qilib, bob ketavering qani, keyin gaplashamiz siz bilan. Ertaga palon vaqtda palon joyga keling dedi. Keyin ertasiga kelibdi u kishi. Ertasiga yana kelib qani, ketib olmasdan. Kelsa, kechagiga o'xshagan odam o'tiribdi, lekin oddiy odam. Formasi yo'q. Bunday qarasa kechagi odam. Kechagi forma degan odam. Keyin gaplashib, qoraka deb, takallub bilan kutib olibdi haligi. O'g'lonish kustu oladi ular. Kutib olibdi-da, keyin qoraka debdi, kecha bir gap aytayapman debdi, kecha agar tonganingizda kecha peshingizdan otardim o'zim debdi. Nimaga debdi? Desam, men sizni shogirdingiz bo'laman debdi. Men go'daligimda sizda o'qiganman debdi.
O'shaning uchun so'radim. Agar kecha tonganingizda o'qitmaganman deganingizda kecha o'tirib olardim. Lekin qora aka siz mani ustozimsiz, baribir yoshligimda o'qib bo'lgan joyim bor. O'shanga sizga bitta yaxshilik qilaman dedi. Siz chiqib keting bu yerdan dedi. Bo'lmasa sizni mendan boshqasi ushlasa otadi dedi. Qayoqqa chiqaman dedi. Qashqariyaga chiqa olmayapman dedi. To'sib qo'ygan yo'lda askarlar qo'yilgan dedi. Ilgari birinchi Qashqariyaga qochgan biz musulmonlar, ahli ilmlar xususan. Qochishganda keyin uni ham bilib yo'l to'sganda yo'lga o'rislar askarlarini qo'ygan. Bu yerdan o'tayotgan qochib o'tayotganlarni yo'lda o'zida otib yo'qotishganda. Borolmayapmiz, ketolmayapmiz. Yo'lda askarlar, o'ris askarlari otib olyapti o'tgan odamni. Yo'lni men qilib beraman yo'lini debdi. Qo'liga bir xat yozib beribdi. Yozib muhr urib beribdi. Eng kamida muhri o'ta hurmatli muhr bo'lganda u. Doim shuni qo'yib kelgan u. Nima deb yozgan desiz? Qashqardagi Said Muhyiddinni tutib berishga ketyapti deb yozib bergan. Jalaviy madrasasi bor-ku Anjondagi. Madrasani Said Muhyiddin nomlariga qo'yilgan. Said Muhyiddin Maqdum nomlarini. Said Muhyiddin Maqdum o'ta katta olim bo'lgan, u kishini ham o'ris o'ldiramagan, qochib ketgan. Go'yo o'ris o'sha u yoqqa odam jo'natib o'ldirgan ancha muncha ulamo. O'sha yovuzligidan-da ketdi, seni qo'lingdan ketdi, seni mamlakatingga marhamat kufriyini tatbiq qilaver. Ateizligini. Qo'y uni desiz, unamaydi. Adovat bor orqasidan borib odam jo'natib o'ldirishgan. Komil qorini ham odam jo'natib o'ldirishgan. Qobuloh Maqsum domlaning o'g'illari, qora kamma amakilari bo'lgan, katta hofiz bo'lgan. Odam jo'natib o'ldirishgan. Ha shunda ham o'zbek borib o'ldirgan. O'ris emas. Doim o'zimizdan chiqqan. Sotqin xoin. O'sha qatorida jo'natilayotgan odam qilib yozib beribdi-da buni. Aytibdiki, mana varoqni ko'rsatasiz. Chegaragacha shu varoqni ko'rsating debdi. Qashqar chegarasigacha. Qayerda soldat ko'rinsa, uzoqdan ko'taring shu qog'ozni, o'qisa tinchiydi. O'rischa yozib bergan. Rus tilida bu bizda o'zimizda xodim, NKVDning xodimi Said Muhyiddinni tutib olib kelib berish uchun ketyapti, vazifador deb yozib bergan. Shuni olib olib ko'rsataverasiz deb. Chegaragacha, chegaradan o'tibla yoqib yuboring. Agar chegaragacha buni ko'rsatmasangiz, otib yuborishadi. Chegaradan keyin buni ko'rsatsa, u yoqdagilar otib yuboradi. Sotqin ekan deydi-da. O'shuncha qoraga shu bilan chiqib keting degan 29-yil ichida chiqib ketganlar. 32-yil vafot etganlar keyin. Ro'z qordimda. O'sha 2 yil 3 yil o'rtasida Qashqardagi hamma o'qitib o'rgan ekanda qani. O'ta ko'pchilikni Qur'ondan dars o'rgan ekan. U kishi Saudiyadan olib kelgan kun ijozasi baquvvat bo'lgan. 3-mi 4-chi sanatdan boshlab ustozlar bilan bir xil yo'q. Sanada. Muhammad Mutavalliylardan ketadi. O'sha kishini ham qani Alloh saqlaganda qani. Ochiq aytavergan. Saqlagan. Yana bir kishini bizga Abdulhamid Maqsum bu aytib berganmidi, Najmiddin Maqsum bu aytib bergandi. Najmiddin Maqsum bu ekan, aytib bergan. U ham ulamolardan bo'lgan. O'sha madrasadan o'qiyotgan ahli ilmlardan bo'lgan. Olib kelib Xudo bormi deb so'rabdi. Sen bor debdi. Alloh bormi? Alloh bor. La ilaha illalloh. Bu desa bu desa u iymonda mahkam turibdi. Keyin ertaga palon joyga keling degan unga. Bir joyga olib borishdi. Olib borsa bir aroqni bo'yi ziyofatmish. Hali kechagi odam oddiy fuqaro deymizmi hozirgi tilda yoki oddiy vatandosh kiyimida o'tiribdi ekan. Keyin aytgan ekanki, qora aka, men 300ta mullarni qo'ldan o'tkazdim debdi. Hammasi xudo yo'q degan uchun o'ldirdim debdi. 300ta mullarni qo'limdan o'tkazdim, hammasi xudo yo'q degan uchun o'ldirdim debdi. Bitta siz bor dedingiz, shuning uchun sizni men qutqardim debdi. Ular to'g'ri qalbida iymon bo'lgan, qo'rqqanidan aytgan. Lekin bittasi sobit turdingiz, o'shaning uchun sizni men hurmat qildim deb mehmon qilib jo'natib yuborgan ekanda, o'sha olim yashagan Najmiddin Maqsum bo'lib ko'rgan, palonchi deb aytib berishardi bizga. Nomlari mana esimda yo'q. Mana shu ham qazo va qadarni ko'rdingizmi misollarini? Alloh taolo bitmasa hech narsa yetmaydi bandaga. Mana shu banda shunga xotirjam bo'lmasa, bu moliyaviy holatingizda ham, jismoniy holatingizda ham, ijtimoiy holatingizda ham, hatto ilmiy holatingizda ham doim shu narsani mahkam tutish kerakki, aqida shunda mustahkam bo'ladi, shunda qalbingiz xotirjam, shunda iymonni ta'mini totib yashaysiz. Lekin xudodan bitgan ekan deb gunoh qilish to'g'ri emas, chunki u nima bitganini birinchidan bilmaysiz. Ikkinchidan buyurilgansiz yaxshi amal qilishga, gunohdan to'xtashga. U ilm sizni majburlovchi kuch emas. Ilm balki kashf qiluvchi kuch. U yerdagi iymon Allohning ilmiga va qudratiga bo'lgan iymon bo'ladi. Tushundingizmi?
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل منا إنك أنت السميع العليم.